Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhterem azizler, Ramazan ayı barchamizga muborak bo'lsin. Ramazan ayı hammalarimizni xonadonimizga o'zini fayzini, barakotini kirgizishlikka sababchi bo'lsin. Xonadonimizga Allohning barakasi yog'ilsin. Xonadonimizga Allohning rahmati yog'ilsin. Ramazon oyidan gunohlardan mag'firat holatda chiqib olishligimizni Alloh nasib qilsin. Azizlar, siz Allohni sevasizmi? Mana bu savol bilan o'tgangi suhbatimizni boshlagan edik. Alhamdulillah. Aminmanki, juda ko'pchilik mu'min musulmonlar bu savolga eshitish zahotiga yuraklari titrab, ko'zlariga yosh kelib, alhamdulillah, sevaman degan javobni aytdilar. Ha, Allohni sevamiz. Sevmay bo'ladim. Bizni yo'qdan bor qilgan Robbimizni sevmay bo'ladim. Bizga rizq berayotgan Robbimizni sevmay bo'ladim. Shuncha gunohlar qilsak ham, gunohlarimizni hech kimga bildirmasdan satr qilib, berkitib, tavba qilishlik imkoniyatini berayotgan Allohu azza va jallani sevmay bo'ladim. Buning uchun unda yurak bo'lmasligi kerak. To'g'ri azizlar, ba'zilar bu savoldan hayron ham bo'ldilar. Shunday savol ham beriladimi? Allohni sevmay bo'ladimi degan savolni beruvchilar ham bo'ldi. To'g'ri azizlar, ehtimol bu savol noo'rin deb tushungandir. Lekin Allohni sevishligimizni quruq til bilan isbot qila olmas ekanmiz. Alloh haqqazza va jallani haqiqatda sevdikmi? Seva olyapmizmi? Buna alomatlari bor ekan. Ulamolar buni bizga o'rgatibdilar. Aytadilarki, quyidagi alomatlar kimda bo'lsa, demak u Allohni sevyapti. Birinchisi, kim Allohni sevaman deyotgan bo'lsa, u payg'ambari Muhammad alayhi salomga ergashmoqligi lozim. U zotning yo'lidan yurmoqligi lozim. Chunki Alloh Qur'oni Karimda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga shunday deydi. Istaizu billah. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم أيتين أي محمد صلى الله عليه وسلم يعني پیغمبرمز عليه الصلاة والسلام الله sizlarga quyidagi gapni aytishlikni o'rgatyapti إن كنتم تحبون الله فاتبعوني deb ayting agar sizlar Allohni sevadigan bo'lsalaringiz fattabi'uni bas unda menga ergashinglar deb ayting Yuhbibukumulloh shunda Alloh sizlarni yaxshi ko'radi. Va yaghfir lakum dunubakum va gunohlaringizni kechiradi. Alloh g'afurur rahim. Alloh gunohlarni kechirguvchi, rahimli zotdir. Ana azizlar, Alloh o'zi bizga o'rgatib turibdi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam orqali bildirib turibdi. Kim Allohni sevaman degan bo'lsa, demak u payg'ambari bo'lgan Muhammad alayhi salomga ergashmoqligi lozim. Siz Allohni sevasizmi deganimizda bir oz hayron bo'lib, shu ham savolmi deb o'ylanayotgan bo'lsangiz, javobini o'zingiz toping. Qalbingizni og'ritmang birodar, o'ylanib ko'ring. Siz Allohni sevadigan bo'lsangiz, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga ergashyapsizmi? U zotga ergashsakkina Allohni sevganligimiz isboti bo'lar ekan va Alloh ham bizni sevar ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning aytgan sunnatlariga amal qilish U zot orqali Alloh haqqazza va jallani buyruqlarini hayotga tatbiq qilish. Mana bu chin muhabbat. Sahobalar shunday bo'lganlar. Ular payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga nima uchun nima desalar ergashdilar. Mana buni qil desa qildilar, qilma desa qilmadilar. Nega? Chunki ular payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga ergashishlik bilan Allohga bo'lgan muhabbatini izhor qildilar. 622 milodiy sana. Sahobalar Makka mukarramani Allohni sevganligi uchun Rasuli Muhammad alayhisolatu vasallamga ergashmoq, Allohga muhabbat ekanligini bilganliklari uchun u zoti va barakot bilan Makkadan Madinaga qarab hijrat qilib ketdilar. Bog'larini, uylarini, mol va dunyolarini tashladilar. Rohat va farog'atlardan kechdilar. Zero ular ham Allohni sevaman deb qo'ysa bo'lar edilar-ku. Yo'q. Sevgini isbotini qilmoq kerak ekan. Sevganni isboti
Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashmoq ekan. Hamma sahobalar mashaqqatni bo'yniga oldilar. Ana shulardan birlari oxirlarida Suhayb Rumiy radhiyallohu anhu qolib ketib qoldilar. Qarqancha urinsa ham chiqolmadilar. Qalblarida, vujudlarida Allohga bo'lgan muhabbat, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga muhabbat chulg'ab olgan bo'lsa-da, chiqishlik imkoniyatini topolmadi. Hamma ketgan, yolg'iz o'zi g'arib bo'lib qoldi. Bir kuni hamma narsalarini oldida, agar Allohni sevsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashmoqligini bilgan mana bu buyuk sahoba, o'zi bir paytlar quldan chiqqan bo'lishlariga qaramasdan iymon, islom ne'matini ato qilingan buyuk sahoba ham yo'lga otlandilar. Quraysh kofirlari buni eshitib, Suhayb Rumiy radhiyallohu anhu ning atrofini o'rab oldilar. Yo'llariga peshvoz chiqib to'sdilar. Sen qayerga ketyapsan dedi. Meni qo'yib yuboringlar. Men Rasulim alayhi salatu vasallam orqasidan ergashib ketmoqdaman. Sizlarga nima yomonlik qildim dedi. Sen bizni yurtimizga kelganda qul eding, kambag'al eding, mana shu joyda oshnon topding, pul topding, davlat topding. Endi bularni olib chiqib ketasanmi dedi. Shunda Rumiy radhiyallohu anhu ularga qarab, men nimaki topgan bo'lsam, Allohni bergan rizqini topdim. Mehnat qildim, tijorat qildim dedi. Yo'q, sen bunday holatda chiqib keta olmaysan dedilar. Shunda Rumiy ularga qarab tijorat taklifini berdi. Ha azizlar, Rumiy tijoratchi edilar. Bunaqa tojir boshqa bo'lmasa kerak. Ularga qarab aytdilarki, radhiyallohu anhu, meni yaxshi tijoratchiligimni bilasizlar. Sizlarga tijorat taklifini beraman. Hozir butun dunyoyimni, shu yerda topgan hamma moli dunyoyimni qayerga berkitib qo'yganligimni sizlarga aytaman. Hammasini olinglar, lekin meni Madinaga qo'yib yuboringlar. Men Rasulim alayhi salatu vasallamning oldiga boray dedilar. Nima uchun? Chunki u zotga ergashishlik orqali Allohga muhabbat qilishlik imkoniyati bor edi. Haligi kofirlarning dardi ham pul edi, chunki ularning sevgisi mana shu dunyo edi. Ular sevgilisidan ayrilayotdi. Shuning uchun bu gapdan ular hovliqib ketdilar. Ha dedilar, qayerga ko'mganingni aytsang chiqarib yuboramiz. Boringlar, falon joyda, falonchinikida falon narsam turibdim, falon dunyoyim bu yerda, hamma narsasini berdi. Ular yugurganlarcha kim o'zarga chopib ketdilar. Ertaroq borib Suhayb Rumiy radhiyallohu anhu ning halol dunyosini talon-taroj qilish maqsadida ketdilar. Rumiy xafa bo'ldi deysizmi? Yo'q azizlar. Shu paytgacha topgan hamma dunyosini Alloh yo'lida, Alloh va uning rasuliga bo'lgan muhabbatini izhori o'raloq sarflaganligi uchun xursandchilikdan Makka'dan Madinaga qarab ketdilar. Madina sahro yo'llaridan o'tib, qiyinchilik va mushkullar ila Madinaning munavvariga kirayotganlarida uzoqdan bir sharpa ko'rindi. Yaqinroq borib qarasa, Rasulim alayhi salatu vasallam Madinadan Makka'ga qarab turgan edilar. Rumiy radhiyallohu anhu bir necha qadam uzoqlikda to'xtab qoldilar. Shunda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Rumiy radhiyallohu anhuga qarab, "Tijorating barakotlik bo'ldi. Tijorating barakotlik bo'ldi. Tijorating barakotlik bo'ldi," dedilar. "Bunday tijorat bo'lmagan," dedilar. Rumiy radhiyallohu anhu yig'lab yubordilar. Allohni sevganligi uchun, Rasuli Muhammad alayhi salatu vasallamni sevganligi uchun hamma narsasini fido qilib kelgan edi. Alloh bu narsani Rasulimiz alayhi salomga bildirdi. Va Rasulimiz alayhi salatu vasallam bunday tijorat hech qachon bo'lmaganligini aytib, Rumiy radhiyallohu anhuni qutlab muborakladilar. Ha azizlar, sahobalar Allohga bo'lgan muhabbatini Rasulimiz alayhi salatu vasallamga mana shunday ergashishlik bilan izhor qilganlar. Biz Alloh haqqi azza va jallani sevishlikni da'vo qilyapmiz. Rasulimiz alayhi salatu vasallam qil degan ishni qilmasdan qanday qilib izhor qilamiz? Qilma degan ishlarini qilib qo'yapmiz, qil deganini qilmayapmiz. Bahonamiz bor. Turli turli bahonalar qilaveramiz. Lekin Allohni sevishligimiz uchun hech narsa bahona bo'lmasligi kerak ekan. Toki sevamizmi? Unda Rasulimiz alayhi salatu vasallamga ergashaylik. Ba'zan sahobalar biror bir narsani taqlaganini eshitsalar darhol to'xtatganlar. Bir paytlar eshak go'shtidan ovqat qilib yeyishlik harom bo'lmagan.
Sahobalar hammalari to'planib, eshakda go'shini pishirib, qozonda qaynatib, ovqat yeb turishgan edi. Boshqa bir sahoba kelib ularga, "Hozirgina Rasulimiz alayhisolatu vasallam mana shuni go'shini yeyishlikdan qaytardi" deydilar. "Biz eshitmadik, hozir yevalaylik" demadilar-da, chiqib qozonni bir tepib, uni o'ntarib yubordilar. Tamam. Sahobalar shunday bo'lganlar. Demak, Alloh azza va jallani sevishligimizning alomatidan eng birinchisi Rasulimiz alayhisolatu vasallamga ergashishlik bo'lar ekan. Allohni sevishlikning ikkinchi alomati bu Alloh azza va jallani, ya'ni sevgan Robbimizni ko'p eslamoq, zikr qilmoq. Odatda sevganini ko'p eslaydi. Ba'zilar bor, dunyosini shu qadar sevadiki, har kuni pulini sanab qo'yadi. Ba'zilar bor, boshqasini sevadi. Lekin biz bugun Allohni sevishligi haqida gapiryapmiz-da, o'zimizga savol berishimiz kerak. Allohni sevamiz, qancha zikr qilamiz? Allohni qancha eslaymiz? Alloh Qur'oni Karimda "Sa'izu billah fazkuruni azkurkum." Meni eslanglar, men ham sizlarni eslayman dedi. Allohni eslamoq kerak. Allohni eslash bu tasbih bilan, zikr bilan bo'ladi azizlar. Subhanalloh. Alhamdulillah. La ilaha illalloh. Allohni doimo eslamoq kerak. Doim zikr qilmoq kerak. Ba'zan zikrlarni ham Alloh o'zi kechirsin, shoshilib qilamiz. Qo'limizda tasbih, o'tiribmiz. Subhanalloh, subhanalloh. Juda ham tez aytamiz. Nima deyapmiz o'zi? Biz hamma kamchilik va nuqsondan pok deyapmiz Allohni, subhanalloh deyishimiz bilan. Alloh pok zot ekanligini izhor qilyapmiz u, lekin nima deyotganimizni bilmasdan tasbih o'tkazish bilan avoramiz. Subhanalloh deganimizda Alloh haqqazza va jallani hamma narsadan pok ekanligini qalbimiz ila izhor qilib eslamoq kerak. Alhamdulillah. Allohga hamdlar bo'lsin deyapmiz. Nega? Bizni inson qilib yaratgan, musulmon qilib yaratgan, tilimizni Allohni o'zini eslaydigan qilib qo'yganligi uchun alhamdulillah deyapmiz. Buni ham shoshilmasdan zikr ila aytmoq, qalb taskini ila aytmoq kerak. Allohu akbar. Allohdan ulug' zot yo'q. Alloh ulug'dir deb aytyapmiz. Ha, bu Allohni eslamoq. Shunday ekan azizlar, sevgan zotimizni tez-tez eslab turishligimiz, doimo zikrda turishligimiz qalbimiz bilan. Albatta, bekorga Naqshbandiy hazratlari dastbakor va dilbayor deb aytmaganlar. Qo'ling mehnatda bo'lsin, ammo qalbing Allohda bo'lsin. Bu juda ham katta ma'nodagi gap. Doimo qo'limiz boshqa ishlar bilan band bo'lgan taqdirda ham qalbimiz Allohni eslab turmoqligi kerak. Bu Allohni sevgan insonda alomatidan. Yana ulamolar aytibdiki, Allohni sevganligingizni uchinchi alomati siz Alloh sevgan kishilarni seving. Ha azizlar, Alloh sevgan kishilarni siz ham seving. Alloh ulamolarni, ahli fazillarni, taqvodorlarni, muttaqilarni, mu'min musulmonlarni sevadi. Chunki yuqoridagi oyatda kim payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga ergashsa, Alloh uni sevishligini aytdi. Demak, Rasulimiz alayhisolatu vasallamga ergashayotgan zotlarni Alloh yaxshi ko'rar ekan. Siz ham yaxshi ko'ring. Biz Allohni bandalarini, mu'minlarni, musulmonlarni, bir-birimizni yaxshi ko'rishligimiz bilan Allohga bo'lgan sevgimizni alomatini bildiramiz ekan. Shunday ekan, Alloh haqqazza va jallani sevaman deb qalbimiz ila aytar ekanmiz, mana shu sevgini alomatlarini, belgilarini ham o'zimizda paydo qilaylik. Alloh hammalarimizni Allohga bo'lgan muhabbatimizni ziyoda qilsin. Robbim, Ramazon oylarida, ulug' oylarda, duolar qabul bo'ladigan oylarda sen buyrug'inga itoat qilib, seni sevganligi uchun roza tutayotgan ro'zador aka-uka, opa-singil, o'g'il-qizlarimizni senga bo'lgan muhabbatini, taqvosini ziyoda ayla. Hammalarimizni muhabbatimizni ziyoda qilgin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.